Juda qadim zamon yuz berib bir xatomiz, arshdan ketgan momo havo hamda odam atomiz. Bizlar turgan shu zaminni ular makon etganlar, ov qilganlar, yer chopganlar, ekin tekin ekkanlar. Tong otmasdan odam ato shoshib ovga ketardi, momo esa chaylasida otamizni kutardi. Faqatgina o'zin sizlab, boshqalarni sensirab yashar edi quv shayton ham shu atrofda tentirab. Garchi uning qavmi yo'qdir amma xolasi, bor edi bir arzandasi, yolg'izgina bolasi. Odam ato tongdagina yumshiga yo'l oldi, omad tilab momo havo chaylada yolg'iz qoldi. O'ltirdi hech kimsa yo'qna o'ngina so'lida. Paydo bo'ldi shayton birdan bolachasi qo'lida. Salom berdi quyuq, ta'zim qildi jilpanglab va oxiri maqsadini bayon etdi qilpanglab. Sadag'angiz ketay momo, siz chiroysiz olamga, bir soatlik ishim chiqdi, qarab turing bolamga. Momo havo hayotida bo'lmagan hech bunday hol. O'ylay javob qildi, mayliga qoldirib qoldi. Odam ato qaytdi bir vaqt ko'nglini xushlagancha, kattakon bir toshbaqaning bo'ynidan ushlagancha. Qarsaki turar shayton, bor shoh yut yog'i, qanday holga tushdi sho'rlik tushunarli bu yog'i. Osmon qolib zaminda ham yo'liqdi shul baloga, dilidagi bor zahrini sochdi momo havoga. Bu o'sha-ku fitna bilan arshda bizni xor qilgan, bu o'sha-ku ikkimizni toshbaqaga zor qilgan. Odam ato shaytonchani la'nat bilan bo'ktirdi, oyoq qo'lin bog'lab, so'ngra cho'ng dengizga cho'ktirdi. Chidash berdi momo havo uning barcha doviga. Tongda turib odam ato ketdi yana oviga. Yosh quyoshning o'tli ko'zi, yosh zaminga boqqan choq, gullar yal yashnagan payt, yana peshin oqqan choq, liboslari taram, guldan chambar boshida. Paydo bo'ldi shayton birdan momo havo qoshida. Bir qo'lda bolasi bor, bir qo'lda qog'ozi. Shayton endi she'r o'qirdi, biram shirin ovozi. Go'zallarning go'zali momo havo, asallarning asali momo havo, hammamizga mehribon momo havo, kazolardan kazosiz momo havo, va hokazo siz momo havo. She'r o'qirdi shayton jo'shib, goh belga qo'ltirab. Qushlar to'xtab jim boqardi osmonlardan mo'ltirab. Shayton oxirdan oldi-yu boqdi momo havoga. Dengizlardan dur keltirdim, boqing men benavoga. Tezda qaytib keladirman, ishim bitgan aytarlik. Siz bolamga qarab turing, yarim soat yetarli. Shayton shu zum g'oyib bo'ldi. Labim burib do'nqayib momo havo qolaverdi og'zin ochib anqayib. Xayoliga keltirmasdan na hiyla na tuzoqni, odam ato ovdan qaytdi yetaklab bir buzoqni. Boqsa ahvoliga o'sha, yana g'alaba boshlandi. Momo havo ko'p o'ksindi, ko'zlari ham yoshlandi. Odam ato shaxt qildi-yu gulxan yoqdi maydonda. Bunaqasini hali hech kim ko'rmagandi jahonda. Iblislarga o'lim dedi, Tangriga xo'p yolvordi. Shaytonchani tiriklay, o'tda yoqib yubordi. Ana endi qutuldik deb tinchlantilar, ko'ngil to'q. Shayton hargiz qadam bosmas, shaytonchasi endi yo'q. Hali sahar qushchalari uyg'onmasdan pitirlab, birdan chayla yonib qoldi shtir-shtirlab. Odam ato sekin shubha yonib qonida, vo darix, shaytonvochcha turar chayla yonida. Bu jahoniy o'yin endi cho'qqisiga yetgandi. Tong otmasdan bolasini shayton tashlab ketgandi. Odam ato tund va xomush chiqib ketdi tog' tomon. Cho'kich bilan harsanglarni maydaladi bearmon. Yolg'iz o'zi bilar edi nedir murod maqsadi. Nihoyat u ma'dan topib, mo'jaz qozon yasadi. O'rmonlardan yong'oq terdi, ezdi, yanchdi, yog' qildi, yerni o'yib o'choq qildi, o'tinni ham tog' qildi. Bu safar o'ndan cho'ktirdi, na kulini sovurdi. Shaytonchani to'g'rab qozonda qovurdi. Ana endi qaytib kelmasin deb tinchlandilar, ko'ngil to'q. Shayton hargiz qadam bosmas, shaytonchasi endi yo'q. Quyosh hali uzoqlarda ko'zi qulab turgan on, kelib chayla qarshisiga so'z boshlab qoldi shayton. Qovurdog'ing hazm bo'lg'ay, men hammasini bilgandim. Shaytonchamni yeb bitirding, shuni orzu qilgandim.
O'ylading-ku, u yo'q bo'lsa men chorasiz qolgayman. Men-chi, uning kulidan ham shayton yasay olgayman. Alloh mendan yuz o'girdi. Na osmon, na yermasman. Bilgil inson, bilgil odam. Senga salom bermasman. Yo'ldan urdim seni mudoma, zob berdim joningga. Men g'alaba qildim oxiri. Kirdim endi qoningga. Koinotga sukut cho'kdi. Pirpiradi yulduzlar. O'tdi bu yon qancha yillar, kecha kunduzlar. Ko'rdik qancha shaytonlikni, qancha shayton insonni. Chiqarolmay ovoramiz qonimizdan shaytonni.